Sizga baxtli bo'lishingiz uchun nima kerak? Buni bilib olishni istaysizmi? Unda bugungi videoyimizni shunchaki oxirgacha tomosha qiling. Shunda sizga baxt uchun nima kerakligini bilib olasiz. Salom do'stim, Bilmas Bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Esingizdan chiqarmay bitta like ham bosib qo'ying. Videoni ko'proq odam ko'rishi uchun uni do'stlaringizga tarqating. Demak, boshladik. Sizga baxtga yetishingiz uchun nima kerak? Ekranda ko'rsatilayotgan rasmlardan o'zingizga yoqqan bittasini tanlang va buni bilib oling. Agar siz otni tanlagan bo'lsangiz, siz baxtga yetishingiz uchun o'zingizga ishonch hosil qilishingiz kerak. Siz mustaqil insonsiz. Sizda maqsadlaringizga erishishingiz uchun ozroq rag'bat yo'q. O'zingiz xohlagan narsani olish uchun kichik bosqichlardan iborat bo'lgan rejalarni tuzib chiqing. Qaroringizdan hech qachon shubhalanmang. Sizning sezgirligingiz juda yaxshi rivojlangan. Agar siz kapalakni tanlagan bo'lsangiz, sizni ichki potensialingizni qanday qilib to'g'ri ishlatish kerakligini bilasiz. Ya'ni o'zingizni juda yaxshi tushunasiz. Siz o'zingizni rivojlantirishingiz va o'zingiz uchun vaqt ajratishingiz kerak. Shunda hayotingizda katta o'zgarishlarni his qilasiz. Diqqat, e'tiborlilik va ma'naviy rivojlanishga e'tibor bering. Sizning shaxsiyatingiz uchun bu muhim ahamiyatga ega. Agar siz bo'rini tanlagan bo'lsangiz, tabiiy instinktlarga ko'proq tayanishingiz kerak. Sizning rolingiz shu. Siz intellektual fikrlash bilan bog'liq ish uchun eng ma'qul insonsiz, lekin biroz kuzatuvchanlik sizga yetishmaydi. E'tiboringizni tarbiyalang. Esingizda bo'lsin, bo'rilar suruvda yashaydi. Agar siz yolg'iz bo'ri bo'lsangiz, unda siz yangi tanishlar orttirishingiz kerak. Aks holda baxtga erisha olmaysiz. Xo'sh do'stim, siz aynan qaysi hayvonni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Videoni ko'proq odam ko'rishi uchun uni do'stlaringizga ham tarqating. Kanalimizdagi boshqa videolarni ham tomosha qiling. Bu bepul. E'tiboringiz uchun rahmat.